Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga eng qiziqarli yangiliklarni taqdim etamiz. Video sizga yoqadi degan umiddamiz. Siz bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, eng so'nggi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video sizga yoqgan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Barchasini bajargan bo'lsangiz, biz boshladik. Joao Felix Atletico'daki gelecek haqida nimalarni o'ylayotganini aytib o'tdi. Atletico hujumchisi Joao Felix gelecek haqida nimalarni o'ylayotganini aytdi. Madridliklar futbolchisi oldingi o'yinda gol urdi. Doim o'shga harakat qilaman, bu mening mavsumim bo'lishiga umid qilaman, ammo bundan keyin nima bo'lishini bilmayman, deydi o'yinchi. 22 yoshli hujumchi o'tgan mavsum madridliklar safida 34 o'yinda maydonga tushib 10 gol va 6 assist qayd etdi. Hujumchining Atletico bilan shartnomasi 2026-yilning 30-iyuniga qadar mo'ljallangan. Sovsovdada eng katta skidkalar boshlanganini e'lon qilaman. Bizda hamma ko'rib turgan original tovarlaringizga garantiyasi bilan arzon narxni taklif qilyapmiz. Butun Rossiya, O'zbekiston va Qirg'izistonda bunaqa narx topolmaysiz. 10 tadan ko'p sotib olsangiz, optimal narxda yetkazib beramiz. Erkaklarni belni bilan muammo bo'lsa agar, mana bunaqa tribus komplekt, o'sha mashhur 3tasi birda degan narsamiz juda ham effekt kuchli. Asal pasta, buni ham ko'pchilik yaxshi biladi. Erkaklarni va ayollarni bepushtligini davolaydigan arabiska yong'oqlar. Bu narsani kattalar yaxshi bilishadi, Arabistondan keladi. O'zimiz hozir yetkazib beramiz. Hamma narsani garantiyasi bilan beriladi va arzon narxda o'zimiz taklif qilamiz. Hoziroq zakaz qiling, dastaqiqli yetkazib beriladi. Chelsea Wernerni Realga taklif qildi. Chelsea forvardi Timo Werner yangi mavsumni boshqa klubda boshlashi mumkin. Gol xabarga ko'ra 26 yoshli germaniyalik hujumchi Madridning Real klubiga tavsiya qilingan. London klubi Timo Wernerni 35 million yevroga transfer qilishga tayyor. Thomas Tuchel Wernerning harakatdan qoniqmayapti. Qayd etilishicha Chelsea rahbariyati Wernerni sotishga tayyor, ammo futbolchi Madrid klubida zaxirada qolib ketishga qarshi bo'lishi mumkin. Qirollik klubi Benzemaga zaxira varianti sifatida Timo'ni taklif etishi yoki etmaslik borasida hali bir qarorga kelmagan. Avvalroq Chelsea Germaniya milliy jamoasi a'zosi sanalmish forvardini Newcastle'ga tavsiya qilgani haqida xabar qilingandi. Kelini Real meni mag'lub etganida ham doim ularni yaxshi ko'rganman. Jorge Kelini o'z vaqtida Realga o'chga yaqin kelganini aytib o'tdi. To'g'risini aytsam, mening yagona klubim Juventus, yangi narsani sinab ko'rmoqchi edim. MLS va Los Angeles so'nggi yillarda qayerda o'tkazdi, shuningdek yangi shahar, madaniyat, sport va biznesga o'zgacha qarashni kashf qilish uchun eng yaxshi yechim bo'ldi. Bu mening shu yerda ekanligimning asosiy sababi. Yillar davomida Yevropaning boshqa jamoasiga o'tish haqida hech o'ylamagandim, chunki Juventusga qattiq bog'lanib qolganman. 2010-yilda Realga o'chga yaqin edim. Juda uzoq vaqt oldin Mourinho Carvalho'ni tanlagan uchun o'tmadim. Yana ham aniq nima bo'ldi? Bilmayman, yosh edim. Klublar ham kelishuvga erisha olishmadi. Butun faoliyatimni Juventusda o'tkazganim uchun o'zimni omadli deb bilaman. Albatta, Real fantastik klub, ular meni mag'lub etishganda ham bu klubni doim sevganman. Afsuslanish gap shundaki, faoliyatimni Juventusdagi klubda o'tkazib, bu yerda tarix yozgandan so'ng boshqa jamoa haqida o'ylashning iloji yo'q. O'ylaymanki, menga omad klub boqdi, deya himoyachining so'zlaridan iqtibos keltiradi Marca nashri. Shomurodov Rossiyaga qaytadimi? Shomurodov transferi Yevropada eng ko'p muhokama qilinayotgan mavzulardan. Roma rahbariyati o'zbekistonlik legioner bilan xayrlashni ma'lum qilgandan keyin, ham yurtimizni safiga qo'shib olmoqchi bo'layotgan klublar safi ko'payib bormoqda. O'zbek futbolchisi uchun A seriyaning o'zidan Torino, Bologna, Monza va Sassuolo kabi jamoalar o'zaro raqobatlashmoqda. Ayniqsa Bologna transfer rasmiylashtirishga yaqin kelgani aytilmoqda. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Angliya Premier Ligasidan Wolverhampton Eldor Shomurodovga qiziqa boshlagani futbolchi transferga bog'liq vaziyatni o'zgartirib yuborishi kutilmoqda. Rossiyalik mutaxassislar, muxlislar va jurnalistlarni mohir hujumchining Rossiya chempionatiga qaytish ehtimoli qiziqtirmoqda. Bir necha kun oldin CSKA Eldorga qiziqish bildirgani haqida xabarlar chiqqan edi. Sport Express nashri vakillari Eldor Shomurodovga Rostovdan ustozlik qilgan Valeriy Karpindan hujumchi atrofidagi vaziyatga izoh so'raldi. Agar Shomurodovni Rostovga transfer qilish imkoniyati tug'ilsa, bu haqda o'shanda bosh yo'qotiramiz. Imkon qadar Eldorning atrofidagi vaziyatni kuzatib boryapmiz. Aslida u o'ynamaganidan keyin nimani ham kuzatardik? U faoliyatini qayerda davom ettirish kerak? Hamma gapirayotgan Bologniyadami? Bu kabi savollar menga tegishli emas. Men va Shomurodovning bu savollarga nima daxlimiz bor? Men uni 2 yoki 3 yildan beri shug'ullantirmayapman. Bunaqa savollarga aniq javobni Jose Mourinho'dan so'ranglar, dedi Valeriy Karpin.
Eldor Shomurodov faoliyatidagi eng yulduzli davrni Rostov klubida aynan Valeriy Karpin qo'l ostida o'tkazgan. Hamyurtimiz 2017-2020 yillar davomida ushbu jamoa sharafini himoya qilgan. Legionerimiz Rossiya Premier Ligasida 80 ta uchrashuvda 16 ta gol va 10 ta assist, Rossiya Kubogida 10 ta bellashuvda 1 ta gol va 1 juft golli pas, Yevropa Ligasi aralash turnirida 1 ta o'yinda o'z hisobiga 1 ta aniq zarba yozdirib qo'ygan. Shundan so'ng Eldor Shomurodovni Jenova 9 million yevro evaziga o'z safiga qo'shib oldi. Genya klubida 8 ta to'p kiritgan futbolchimizni o'tgan yili yozda Joze Mourinho o'zi qabul qilib olgan Roma'ga taklif etdi. Rimdagi faoliyat forvardimiz uchun kutilgandek samarali bo'lmadi. Asosan zaxiradan o'yinga qo'shilgan Eldor jami 40 ta uchrashuvda 5 ta gol va 6 ta assist muallifi bo'ldi. Shomurodovning Roma bilan o'tkazgan shartnomasi 2026 yilning yozgacha davom etadi. Joriy transferlar oynasi yopilgunga qadar 27 yoshli futbolchimiz o'ziga yangi jamoa tanlashi kerak bo'ladi.